O'g'lim, onasi shunday tilla ayol ekan, hamma narsani to'g'ri tushunar ekan. Bo'ldi. Uylansang ham uylanasan shu qizga, uylanmasang ham shu qizga uylanasan. Uyi shumi? Ha, shu. Ketdik. Assalomu alaykum. Kelingizlar, kim kerak ekan? Oying uydami? Ha, uyda. Chaqir. Hozir. Oyi! Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ostonaga supurgani keluvdik. Hozir. Mana. Biza o'zi aslida uyingizga qulchilikka kelgandik. Ha, juda yaxshi-da. Hozir. Ye, Xudoga shukr, endi tushundi. Mana. Beyimize bak beyimize göz değmesin. Sizda bir gul bor ekan. Bizda bir bulbul bor. Ha, tushundim. Hozir. O'g'lim, qo'y shu qizni. Boshqa qiz topaylik. Baribir to'g'ri tushunmadi. Ol. Ketdik.